Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Spectre. Do'stlar, bugun videomizda mana shu kamerada olib turgan Player degan Ultra Pro bilan haligi 30 soniyada tasodifiy yuraklar degan videoni olamiz. Albatta, videoga tayyor bo'lsalaringiz, boshladik. Deb men so'ramashaman, tirik qolasan. Короче, o'rta bilyapsan, shunaqa video hammamizda har xil jonlar bor ekan. Короче, meniki kim, mana uniki kam, dema o'ylayapsan, nima sen o'lmayapsan? Qo'yag'i, qo'yag'i o'ldi. Ha, bo'pti, men quchay olay, bo'ldi, bo'ldi. Yarimta jonimni ketdi. U iplosam, i, to'rtta jon, senda qancha? Menda ko'p. Menda to'rtta jon, o'ldisa o'ldinaman. Давай, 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 давай. Ya bizni videolarimiz ham chiqmaganiga bo'lib ketdi shekilli, ha. Shu kompyuter versiyaga umuman o'rgana olmadimchi. 5000. Ha? Mana shu yerdan kesib olamiz. Bo'pti. 1 2 3. Jon o'zgar, ana ko'p bo'ldi. Короче, do'stlar, вообще ko'p. Hozir men o'zimni taktikamga Ultra Pro, Ultra ukam Pro, ultraniki bo'lmasdan yurish kerak edi. To'rtta jonimga ketkazib, to'rttadan ham ko'p. Qotib qoldingizmi? Ha, qalay bo'lar ekan urish, ha? Qanday? Oho, shuncha jonim kam. Ey, o'lib yuborgin meni, ey, qanasan? Spectre. Spectre nega? Ultra Pro nega deganlar kommentga addisi yozamiz, desa. I, men qachon nega bo'lganman, ey? Ultra Pro nega? Ultra Pro nega? Ikkita bolta yasabman, bitta kilka yasayman deb. Darmay yetmanda. Aa! Iz bor deng haqga mana. Nima qilyapsan? Mani g'oyat qurib ketgan kilkani yasadim. G'uromini deb necha marta anaqa bolta yasabman, a. Короче, qanisan? O'ldiraman, qanisan? A, munisda oston qo'shuvdingmi? Ko'rinmay ketdi. Temir chiqdi, yo'q. Men hali ham ko'mir azab. Shoshma, sanda ko'mir chiqqan bo'lsa, seni ko'miringni, temiringni o'g'irlayman. Qandaysan, zombi? Voy, ko'rin obunachiga, sen yuvib ketyapsan videoda. I, muzni tagida ekan, mana shu chiqolmayapman ekan. Voy belle. E, tegma. Nayzali zombi. E, qanisan? Ha, topdim. Oho, kon topilaverasan. Ey. Shunaqa ham joni kammidi? Ishda jonim bor edi. Ay, давай. Bitta. Bitta zarbda. Dushi Ultra Prodan borgan sari kuchayapman. Ey, Endi уже temir o, maki, qo'yag'i bo'lmasa maki, men sen temirga ega bo'lsang, men olmosga ega bo'laman hozir. 2 soat izlar ekanman bu yerdan chiqishga. Ey, yordam berib, o'lib yubor meni. Nimaga? Jonim kamda. Asalim o'ynab yuribdi, jonim kam bo'lgani uchun. To'liq jonlarni ko'rsata olmayapman. O'ldi, o'ldi, meni o'ldi. Ha, yana bitta zarba. Yana bitta. Ha, молодец. Sen katta bola bo'lasan. Ye, biz 2 soatdan beri nima qilyapmiz, ey? Qara mana uni. Mana shunaqa qilsak bo'ladi-ku. Ha, bilmasdim. Ya, esda yo'qda bu mod qo'shganimiz. Ey, qandaysan, mod? O, menda 1 2 3 4 10 7 qator 10 ta jon bor. Demak, Menda oho. 70 ta jon bor. Ukam, ey, ertaga kalab ketaman, kuchayib ketaman. Chiqqanimda o'lmasa saxa bilan chiqaman, ukam. O'ynashmayman. Xohlasang mis unnasi. Ey, yangi versiya qachon chiqar ekan? Ey, menga tushasanmi, yo'qmi? Sen bu yerga qilmam hozir. Ina, ina. Ismimni aytma mazga. Ну, что, Yeah. Mana endi spawn cho'pin. Dengiz koni. Ha, o'lnatda deydi. Hozir senga ajoyib syurpriz qilaman. Ya, Ultra Pro. Ha, ismimni aytma. Uy, buni jonni ko'r. Qara, to'liq hammasi. Yo'q, вообще. Temir topdim. Ey, qani suv? Suv, ey, jonim bitta ham ketmasin. Bitta ham ketmasin. Ikkita ketdi. Uy, xon tunlarimiz aniqdagi temirni olamiz. Uy, shunaqa ham ozoqlash xizmatimi bu? Bir 3 soat ishdan keyin bo'lsa kerak bu. Temirni shunchasini topib oldim. Ertak qani? Uy, o'laman hozir. O'laman, o'laman, o'laman. Suvga tushib ketding, pastga tushib. Ha, eshik. Eshik, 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 eshik. Keyin yana tushaymi? Yepadan bo'yni tishlamas ekan, bo'ldi, o'ldim men. Ungacha. Tushaman, tushdim. Короче, o'lishdan oldin bitta temirlarni olib ketaman. Bo'pti, men ketdim. Iyi. Ha, to'nka temirni olib ketchi bo'lmasa. Bitta bu. Ketdim. Adushingga oyog'im. Kim adushi deyishdi ko'p aytsa, nas bo'lib ketsin. Meni orqamdan nima qilmoqchi bo'lsang, hech ham nima qilmagin. Nimaga? U ikkita qilichga yetadi, qalqonga yetadi. Yana suvga, ey. U tun bo'lib ketdimi? Nimani xirro chiqmayapti savol? Yo'q, do'stlar. Meni orqamdan tushgin. Nimaga? Bur. Kon topdingmi? Qanisan? Pastda. Spekta degan narsa chiqqan yo'q. Senga qara, ancha uzoqroqdaman. Ну, ovqat yo'q do'stlar bizga. Biz gadaymiz. Ukam, men zombilar bilan urushib yotibman bu yoqda. Ishi. San mani jonim ko'ryapsanmi? Zombi ko'rmaysan. O'lib ket. Man zombi akacha menda ovqat bor. Enderman bilan adishi urushamiz. Shu odishingni o'chir. Umuman yoqmayapti shu gap. Блядь, qandays? Брат demagin, Enderman sendan kichkina birinchidan. Enderman yaraganiga qancha bo'ldi? O'zi Minecraft chiqqaniga qancha bo'ldi? Yo, biz bilan tengmi? Teng, 2011da. Yo, 2011da dunyo yuzini ko'rgan, dunyo aynaqa bilgan uni zo'r o'yinligini. Kami, sendan yaxshi Minecraft ma'lumot olmayman. Sen creeper bilan urushib yotibsan, sen bitta odamga ham kelmaysan, qanisan? Endi shu g'orda kuchayish bilan. G'orda, g'oringga yo'g'im qayerdasan? Ana Xerron ham chiqmaydi. Zeriktirib. Xerron modini aniq qo'shdingmi? Yo, o'chib qoldimi u? Oho, 17. U jon kam. Hech ham bosishga ulgurmadim, qo'lim muzlab qoldi, do'stlar, bilan. E, o'lib ketdingmi? Mhm. Voy mana g'oyat. G'oringni ayt, men ham hozir o'laman. E, to'xta, joyingda turib tur. Skelet meni bitta поддержка qilib o'lib bor. Поддержка. Ha, o'lar. Sendan birinchi seni o'laman bunaqa ketishda. Ha. Ha. Voy bila, ittiga ham o'lmaydi bunaqa ketishda. O'lir. Noinsof o'lir. Ha, mani g'oyat. Qanisan? O'shuncha jonim bor, ey, Spectre, i qalqondamisan уже? Qalqonda, i. Zombi turibdi. Nima qilyapsan? Nimagami? Zombini o'lib yubordim uka, men seni himoya qilyapman. Ko'rsanmi, jonim qara qattiqligini senga hatto jodgar. Jodgar, o'lib ket. O'li, jodgarni o'lib yubordim. Ye. Jodgarni o'lasan. Skelet bor, skeletni o'lasan. Jodgar borki, Spectre yot, menga yotmasdan. Давай, ha, молодец. Himoyaga, давай. Men sabab beraman, sen himoya qilasan. Kami. Men skeletga xotiniman, u. Men o'ldirib yubor. Ha? Nima qilding? Shuncha. E, ketdik, yana g'oringni topaylik. Ketdik seni haligi. I. Ye, sen mashinamisan? Mashitdan. Qani u crafting table? Men qayerdaman? Mana crafting table yoniga kel, orqamdan. Men qo'ygandim. Ha. Ketak. Qoch! Qayerga tushish kerak? Inaynikiga. Ha, jonim ham yo'q ekan. O'ldirmaydi. Bekitib tush. E, bekitmabman. Tentak chiqishga ham o'ylash kerak-ku. Полосатый sol ishlat. Keyin ishlatasan. Hozir pauzaga qo'yib qo'y. Yo'q. Sen og'zingni, xullas, gapirishingni pauzaga qo'yib qo'ygin. Nimaga unaqa qilish yo'q menda. Ye, jonim nechta bo'lib qoldi? 7 tami, 6 tami bo'lib qoldi. Oddiy 10 ta. Yo'q, men oddiy bo'lmadi, meniki kamroq. Tush, tush. Creeperning yoniga tush, seni creeper o'lib yuborsin. Men tezroq temir narsaga erishishim kerak. Men temirdan 2 donam bor xolos. Yorig'ing bormi? Aha. Qo'y. Olmos topsam senga aytaman. Sendan anaqang bor ekan. Qalqon. I, temir, temirni ko'rmadi. Temir. Ye, u yog'i bo'lmasdan meniki bu, tegma. Oh my God. Ey, suv. Mani narsamga tegma. Ye, suv ekan. Nechta bo'ldi temirim? 4 ta. Meni bitta temir narsaga versaging bormi? Versak bor. Bitta tasha maniki, qo'y, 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 men pechkang bormi yaxshisi? I. Ha. Mana shunaqa qilishni doim qoluvdim. E, короче, nima turibmiz biz? Sen hali ham qurishni bilmaysan-da. Ye, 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 ye. Yo'q, bile. Hay, isha. Sen qanaqasan, ha? Yor bor ekan. Isha. Qo'ya, seni yoningga chiqaman. Ha, nima qilyapsan o'zi? Ha, seni o'ldirishga harakat qilib. I, temir. Isha. Temir, iflos. Men topgan temirga ko'zayotirdim, ya. Qanaqang bormi? Pechkang? Ultra pro короче, super krisaligini qilyapti. Ya, krisaman endi sen allaqachon kuchayib bo'lding. Men nima qilyapman? Qayda kuchaydim? E, e, e. E, qo'y, nima qilyapsan? Menga pechkadan tasha, yo верстак tasha. Tuzuk joyda o'ynash bilmayapsan. E, kim mana bitta pechka qo'ygan, pechka? Hamma temirni oldingmi? Ha, oldim. Oldim deyapman. Yur, nagi konlarda. Shu. E, anavningda nima u qo'ygan? E, qo'ymagan Oh ekan. my God, bitta jon, bitta ham emas, yarimta jon. Qani? Anqa bitta o'ylasan. Voy, бля, mana uni qara. Boshing kam bo'ladi, ko'rdingmi? Mhm. I, zombi anqa. E, братишка, mama o'ynashma. Spectre o'ylayapsan xolos. 9, 8, 7. Yo'q, meniki 25 bo'lib ketgan. 3. Ham temirda oldim. I, бля. O'ldim deb o'yladim. O'ldim deb o'yladim-chi, voshim. Qani, menga temir yo'q bu yerda. Tosh kovlamaysanmi? Toshmi? Toshda nima qilaman? Qani? Voy, men ana topgan joyimiz bor edi-yu, ana shu yerdan pastga tushib ketdim. Bilyapman. Oho. Zombi tirishib ketmasa bo'ldi. Oho. Чётки. Ketdi, qilmayapti. Ye, temir topib oldim. Temir topib olding. Ya sen mendan birinchi pichoq olding. Men oltin topdim. Kam oltin. 3 ta, e, menda siyoh rangmi? Ana shu nima bor ekan? E, endi aytdim, senga aytdim, ko'rsatdim. I, plazmen. Aynaqa. Jilemi bir narsa edi. Ha, Bor. Ana shu ya'ni xayolimda qalqon deyman. Kirib beraman abdu shu battle. Maki, u yog'i. U yog'i qoch. Ekan, ё-моё, do'stlar, obunachilar. Вообще zo'r olam ekan. I. Men ko'rsatyapti turgan menman, sening kamerang yo'q-ku. Qayerdasan o'zi? Qorong'ida yuraver shunda. Inspekt, ip. Uchta jonim bor ekan. 10 sondan keyin almashadi. O'lib ketay, qani Enderman bitta поддержка qilib yubor. Enderman ko'zingga qarab turibman. Qanisan ey? Men o'ldirib qo'ysam sharmandasan, bitta jon bor. U man nihoyat o'ldim. Uhu, ochiq dunyo qanday go'zal. Men hozir mana yerga pechkaga anaqa qo'yib kelyapman. Temirlarimga tegsang o'ldiraman. Cho'kaman. Seni o'ldiraman. O'ldirib bo'lsa ham temirlarimni olaman, ishon. Ko'mir, 10 ta temir. Qanisan? Xo'sh, biz yulduz oldiga keldik, do'stlar. Voy. Anavi kon qayerda edi? Ha, mana topdim. O, zombi tushib ketdi. Пиздец narsalar joyda. Bo'lma, брат. Mana Endermendan bitta battle qilib yubormasam bo'lmaydi. O'tgan safar meni o'ldirdimi bu qo'yag'i. Sen Endermen hali menga tashlayapsan. Men senga qo'lim bilan o'ldiraman, ko'ryapsan? Kirib ham поддержка qilib yuboradi menga. Tushirib yuboraman seni. Endermenni o'ldiramiz kerak. Ha, o'ldi bo'ldim men. Harom, qo'limdan qolib ketdim. Olmos topishimiz kerak. Maqsad endi olmos topish. Bo'ldi, bu tugadi masalamiz. Qani Xerrolni o'ldirishni degandim, Xerrolimiz yo'q ekan. Modimiz ishlamayapti. Короче, endi Xerrolni o'ldirish emas, ana olmos topish maqsad. Shunchaki. U ana topdim mana shu nas bosgan. Qayerdasan? Spectre. Men shu sen tushgan joyda. Bu yerda bir tinga qimmat narsa bor ekan, tushir bu tomonga. Uhu. Lekin men olmos topdim. Yo'q. Rostmi? Yo'q. Qandaysan? Kerak endi. Bilib olaymi? Keyin kelamiz, bittada o'ynamiz. Men jonim kamligiga qaramabman. Chiqishim kerak tepaga. O'zingni o'zing o'ldir yo bittasi man o'ldir. Hech bo'lmasa mana shu temirlardan xabar olib ketaveraman. U ana men ikki dona temirim. Ko'pda. Meni ham mana shu Jonim top. Qancha men xuligandek bo'lib kuchaydim. Seni pechkangni topib oldim. Hozir. Qani? Men pechkani faqat tepaga qo'yganman. Yana ismimni aytding ha? Ultra pro. Вообще teskarisi-da lekin. Urtiradi, ey, urtira, endi qisib bering. Вообще teskarisi hayotda obunachilar. Bekor 5 milliontasini 5 mingini yebdi. Sanga o'xshab qoldim men ham. Aha. Husandan battar bo'lib ketding. Men artiyman, sen Husansan. Короче, bosh maqsadda hech videolarda aytmagan ekanman. Meni asosiy maqsadim, ana shu YouTuberlikdan maqsad shu artefaktdan o'tib ketish. Boshqa ilojim yo'q. Lekin itab menga obuna bo'lmaydi, bir reklamatsiyaga tushmaydi, bir. Ha, mayli endi. Nima qilardik, boshqa iloji yo'q. Qanisan? Ko'mirmi? Nimaga? Temirlaring ko'pmi? Nechta temiring bor? Ikkita dona. Yomon ko'p ekan. Ko'mirda nima kerak bor menga? Topdim bu nas bosgan joyda. Xo'h, o'lay degandim. Mana shuncha zombi qulayapti meni. Qoch! Zombidan qoch. Men kattaroq ana lavani olaman. Minecraftda eng kuchli qurolini. Bu lavami? Aha. Temir topdim. Hamma tan oladi-ku lava deb. Ha, lava Minecraftda eng kuchli quroli. Lavani bitta quyasan, bo'ldi, o'lib ketadi hammasi. Ikkita jon hazilmi, bro? Ikkita jon beribman men. 30 sekund qisib o'tiramiz bo'lmasa bu yerda lavani yonida. Degan paytimda da xuya zombi qo'shini kelish kerak edi. Hammasi bilan jang qilaman, onasini aytsa. Voy, yarimta jon. O'ldira olmay. Bittasi temir qilichda, бля, o'ldim men. Ikkita oltin. To'rtta ekan. Men o'ldim. Beshta ekan. O'ldim. 100% aytdimi? U mana nihoyat нормальный jon berar ekan u. Oltita ekan. Oltinmi? Oltin bo'lsa narsa-ku Minecraftda. Lekin hayotda oltin topolsang, "Vuuu" deysan-da. Evet, syujetda Spectre videoni tark etadi. Bekor 5 million taslimsan, nimaga tark etasan? Ustiga tark etmaydigan ekan. Olmos topish kerak, olmas. Olmasni esa tamom qidiryapmiz, lekin chiqmayapti. Qayerdasan? U temir topdim yana. Sen temirlar ham qidir. Men temir qidiryapman, redstone topdim. Senchi? Yana temir ko'p ekan bu yerda. 3. Keyin bir Spectre tark etdi deb o'ylayman hozir. Spectre mana shu yerda o'ynab yuribsan-da, to'g'rimi? Aha. Nima chiqmayapsan, ey? Obunachi odam bu yo'qsan ikkita ekan, ko'rmabman u. Pastamisan? Ha, ko'rdim. Tepaga chiqib olishim kerak. O'ldiraymi? O'lolmayapman, ha. Creeper. Tirik qololmayman. Uy. Voy, kel, kel. Qanisan, дохуя zombi meni bo'rib olgan. Qoch. Tez qurib ketish o'rganyapman. Qanisan? Ha, давай, seni ko'rdim. Ana. Enderman boshqalar Tepangga urus. qara, tepangga. Endermanni qara. Вот qara vaqti. Ё-моё. Men urganim yo'q sen. Короче, ana shu zombiyaga yem bo'lib o'lib ket. Boshqa ilojim bor. Missiya bajarildi. Olmos topdim. Ё-моё, to'xta tur, olmos to'xta. Men ham boray yoningga. Kel. Tezroq kel, chiqib ketaman. Bo'lmasa kel, video bo'lmasa chiq, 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 chiq. Nima? Chiq. Nimadan? O'yindan? Yo'q, olmosni olib chiq. Ko'rsatamiz, shu bilan video tugadi, missiya bajarildi. Короче, video tugadi. Maza qilgan bo'lsa ham maza qildik, qilmagan bo'lsa ham battar bo'ldi. Короче, video tugadi. Hech qalqondan foydalanmayapman, men darmay. Endi o'lishim kerak. O'l, voy бля, shuncha jon. O, lava topdim, чётко. Ye. 100 ta jon qo'shib bergansiz. Sonani ham aytarkan, e'tibor bermayapman. Lava topdim, o'ldingmi? O'ldim. Do'stlar, va meni ko'ra olinglar. Qanisan? Va Ye, men tushgan. Nasli bo'ldim endi. Men tushib ketdim. Yo'q, videoni nomi. O, ana. Qanday siri? To'xta, olmasni tasha menga, tasha. Yo'q, videoni yakunlaymiz. Ha, bitta tashasang ko'radim. Obunachi hali bilmaydi olmos. Tasha. Ana olmos. Olmos shunchalar chiroyliki. Tasha. Yaxshimi? Tasha. Qara. Keyin jang qilib qo'yamiz oxirida. U. Короче, mana Spectre bo'ldi, Ultra bo'ldi. Hammaga xayr deyishdan oldin bitta jang qilib qo'yaylik. Hammamizdagi qalqon bor, qilich. Nima emasda? Hammaga jang qil. O'zingni himoya qil. Ye. Ye, ko'changizdan bitta otganchi. Ye, bila, jonim o'zi bo'lib qoldi. Oh. Ha, urushga успеть qildim, ha. Meni jonim kam, seniki qancha? Voy, iflos, joning o'ta ko'p-ku. Meniki to'lmaydi jonim to'lmasam. Men o'lishim aniq-ku. Iloyim yarimta jon bo'lib qolsin mana shundan keyin, yarimta. Bitta zarba qo'ysam yetar. Hi-hi-hi. Kuchingiz o'ylashimni bilib qoldingizmi? Olmas, olmas, meni jonim ko'rdinglar. G'amli. Maka endi rosta kamiga sprint bir narsa deyin. Xullas, nima deding? Yo'q, hozir men. Hozir yo'qol. U yag'im bo'lmanglar. Meni jonim kamaydi. O'ta kamaydi. O'zing ushaman deding, men yutdim. Qanaqa yutding? Yana boshidan deyapman, yutkazasan. Bu safar yutkazmaguningcha qo'ymayman. Давай, kel. Давай. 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 Keyingi video anavi shkafdan shkafda yashab qoldi. O'qingda anavi zombi bir narsasi keldi. Ko'rdingmi? Jonim kam. Qanaqa zombi? Ikkita edi. Zombi o'tirdi. Ha, meniki ham qanaqa zombi o'ldirdi? Kel, bo'lmasa boshidan to'xtab tur. Joning yetarli qancha? Meniki kam ekan u. Bo'pti, chang, давай. Bo'ldi, boshladi. Давай. Olsa o'p Ha, meniki ham sakam 6 ta kamiga ya'ni teng bo'ldi. Arjun qalqonim yo'q. Battar bo'ldi. Man yutyapman bo'ldi. Men yutdim, hisob emas. Olmas ko'ryapsanmi? Olmas. Ha. Короче, bo'pti, kel, maki. Oltin- Xarash qo'yaylik, xarash qo'y. Kel, kel meni yonimga. Barcha barchaga xayr, sabab Spectre va Ultra bo'ldi. Hammaga xayr.